Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadarlı mu'min musulmanlar. Allah subhanahu wa ta'ala bugünkü faziletli cuma gününü hammamızga mübarak kılsın. Bugünkü maruzamız dinimizde qo'shnichilik haqlari degan mavzuga bag'ishlanadi. Muborak dinimizda qo'shnilar bilan yaxshi munosabatda bo'lishligimizga chaqirilgan. Jumladan Qur'oni Karimning Niso surasi 36-oyatida qarindosh qo'shni yo'q, begona qo'shnilarga yaxshilik qiling deya amr etilgan. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom esa Mubarak hadislerde kuyudukça merhamet kılgeller. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âkhir fel yuhsin ila carihi. Kim Allah'a ve ahiret günüge iman keltirgen bulsa, kuşnisige yakşılık kılsın dediler. Yani bir hadislerde, men kâne yu'minu billahi vel yevmil âkhir felâ yu'zi carahu. Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, ya'ni mu'min bo'lsa, qo'shnisiga ozor yetkizmasin degan ekanlar. Azizlar, biz qo'shnilarimizga yaxshilik qilsak, ularga ehsonlar qilsak, yaxshi muomalai munosabatda bo'lsak, katta-katta savoblarga ega bo'lamiz. Chunki bizga qo'shnilar bilan yaxshi munosabatda bo'lishligimizni yaratgan Robbimiz buyurmoqda va suyukli payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam shunga bizni chaqirmoqdalar. Qo'shnilar bilan yaxshi bo'lgan odam Alloh va payg'ambarini aytganini qilgan bo'ladi. Buning uchun esa katta savob beriladi. Shu bilan bir qatorda o'sha mahallada oqibat bo'ladi. Tinchlik, osoyishtalik hukm suradi. Yaxshi yomon kunlarda odamlar qo'shnisiga suyanadigan bo'ladi. Zero Hazrati Jabroil alayhi salom payg'ambarimizning huzurlariga kelib, qo'shnilarni haqqi to'g'risida shunchalik ko'p vasiyat qilgan ekanlarki, Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam qo'shnilarim merosxo'r bo'lib qolarmikan deb o'ylab qoldim deganlar. Ana shu haqlarni bir qanchasini ulamolarimiz zikr etgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, qo'shni bilan uchrashib qolsangiz, albatta salom bering. Sizga salom bersa, undan yaxshiroq tarzda alik oling. Aksa ursa, unga sog'lik salomatlik tilang. Qanday bir tadbir qilsa, uni yonida turing. Kasal bo'lib qolsa, holidan xabar oling. Olamni o'tib qolsa, janozasida hozir bo'ling deb aytganlar. Va shunga o'xshash hayot davomida bir qancha mushkulotlar bo'lishi mumkin. Mana shunday damlarda qo'shnilarga yordam qo'lini cho'zishimiz lozim bo'ladi. Xatib Bag'dodiy aytadilarki, Abu Hanifa rahmatulloh alayhining bir maqsudus qo'shnilari bo'lardi. U kuni bilan ishlab kelib kechasi uyga kelib, may icharkan, topib kelgan taomlarni yerkanda, keyin baland ovozda meni qadrimga yetmayaptilar, shunday yigitni qadrlamayaptilar degan so'zlarni gapirib hirg'oya qilarkan. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining odatlari esa kechasi bilan ilmi ijod, ibodat qilardilar. Shu qo'shnilar biroz u kishiga xalaq berardi. Bir kuni ovozi eshitilmay qoldi. Ertasi kuni bomdodni o'qib, so'rab surishtirsalar, qo'shnini mirshablar olib ketib qolishgan ekan. Qo'shnilarni qutqarishlik maqsadida mirshabni huzuriga bordilar. Abu Hanifa juda hurmatli inson bo'lganliklaridan u kishini yaxshi kutib olishdi. Keling taqsir, nima xizmat bor deyishdi. Shunda Abu Hanifa rahmatullohi alayh, meni bir maqsuduz qo'shnim sizni qo'lingizga tushib qopti. Imkon bo'lsa shunga yordam qilib ozod etsangiz deb iltimos qildilar. O'sha kuni
Abu Hanifaning hurmatlaridan barcha hibsxonadagilarni ozod etilgan ekan. Yo'l-yo'lakay kelyotib, "Ey yigit, sizni qadringizga yetmadikmi?" deb so'radilar. "Yo'q, aslo. Menga yordam qildingiz. Meni qutqardingiz. Men qilgan qilmishimdan pushaymonman" deya kechirim so'radi. Ana o'sha kundan boshlab biror marta nojoya xatti-harakatga yo'l qo'ymadi. Azizlar, mana shu ulug'larimizdan namuna olib, biz qo'shnilarimizga yaxshi munosabatda bo'ladigan bo'lsak, inshaalloh butun jamiyatimiz farovon bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.